Kechirasan, man o'ylayman. Kechirmayman. Ye, e yo'q, bu yo'q kelib tepaveradimi? Beparasat. Ha, nima qilyapsan? Yana o'sha firibgarlikmi? Зато hozir man haligi gadoyga 100 dollar berdim. Kurs oshsa, savobi ham oshib boraveradi. O gapingni enangga aytgin. Mani ishonadi o'ylayapsanmi? Sen u qishda qor so'rasa bermaysan u. Sen hamma baloni bilasan. Bugun man xursandman. Man bugun farzandli bo'ldim. Yo'q. Tabriklayman u. Nima qilding? Nima qilardim? Farzand ko'rish uchun erkak nima qiladigan bo'lsa, shu ishni hammasini qildim-da. Faqat bitta nosi bor. Ha. Endi uylanasan deb turibdi-ya. Ko'rdingmi? Zino yomon narsa. Bir marta zino qilgan odam bitta odamni o'ldirish bilan teng bo'lar ekan. Sen nechta odam o'ldirgansan, bilasanmi? E qo'rqitma. Ayol kishi asalariga o'xshaydi. Sanga asal beradi, lekin ba'zi ba'zida chaqib ham oladi-da. Agar doimo toza asal yeyman desang, arini ko'paytirish kerak.